Assalomu alaykum barcha barchaga hurmatli do'stlar. Bugun sizlarga 2 xonalik xonadonning obzorini qilib beraman. Bu xonadonimiz Sagdana hududida joylashgan mana shu kirish eshigi bo'lyapti. Ichkariga kiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shu prixoja, xol, uyimiz juda ham chiroyli remont bo'lgan. Hozir mana ko'rsatib o'taman xonalar tuzilishini. Demak, uyimiz 2 xona, 64 metr kvadrat, skvoznay glugoy xona yo'q. Patolog mana shunday ko'rinishda. Gipsa kartonla şakl qilingan. Poldan patologgacha 3 metrdan ziyod. Uyimiz barcha jihoz mebel texnikalari bilan sotiladi, qoladi, videoda nima ko'rinayotgan bo'lsa. Bu yerga mana shkaf qo'yilgan, veshilka. Mana bu xonamiz, bunisi bo'ladi zal, to'g'rimizda sanuzul, spalniya va oshxona bo'lyapti. Oshxonadan boshlab ko'rib o'tamiz. Eshiklarini e'tibor bering, Rasulov yaxshi eshiklardan qo'yilgan mana. Hamma narsa sifatli narsalar qo'yilgan. Pol qismlari laminatda. Demak, oshxonani aboylari mana shunday ko'rinishda. Oshxonamiz kuxunni garniturlari yaxshisidan akrildan qo'yilgan mana. Ko'rishingiz mumkin. Fartuk qismi kafelda. Kir yuvish mashinasi Samsung firmasidan avtomat. Bu yerda mana gaz plitasi va vetishkasi. Dux kontrni katolimiz mana shu yerda o'rnalgan, uyimizda isitish moslamasi. Hamma xonada deraza bor, derazalarimiz Aqua Plus'tan. Mana bu domni oldi tomoniga qaragan. Xolodiningimiz mana shu joyda, bu ham Samsung firmasidan bo'lyapti. Pollari mana shunday ko'rinishda. Mana patolog qismi. Bu oshxona do'stlar. Hozir yotoqxonani ko'ramiz, spalniyani. Mana shu joyda bitta yotoqxona bo'lyapti. Mana patologiya shakl qilingan gipsa karton bilan devorlarda moysha boy pol qismi laminatda. Mana shunday ko'rinishi, mana derazalari, bu yerda radiator o'rnatilgan. Koridorda tepki pol sistemasi bor. Xo'p, endi sanuzulni ko'ramiz. Mana shu joyda hamon tualet bitta joyda joylashgan. Buni remontlari devorlari kafel qilingan, patolog plastikda. Mana vannasi, bu yerda rakovina bo'lyapti. Mana shunday ko'rinishi hamon tualetni. Hop, eshiklarini aytib o'tdim, Rasulov eshiklaridan. Bu yerdan zalni ko'ramiz. Mana salimiz. Bu uyimizni orqa tomoniga qaragan derazasi, spalniyaniki oldi tomoniga qaragan. Mana bu patolog qismi bo'lyapti zalni. Patologlar mana shunaqa shaklda lustra qo'yilgan, asoshinasi bor. Bu yerda mana televizor uchun montaj qilingan. Mana shu zal do'stlar. Mana pol. Mana shunday qaytarib o'taman. Bu uyimiz novostroyka. 6 etajlik dom, uyimiz 4-chi etajda, lifti yo'q. 2 xona, 64 metr kvadrat, remontlarni mana o'zingiz ko'rdingiz, videoda nima ko'ringan bo'lsa, hamma narsa qoladi. Uyimizning narxi 43 ming dollar savdosi bor. Kimga qiziq bo'lsa, marhamat telefon qilingizda, fikr va takliflaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' salomat bo'ling.